Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz navbatdagi darvozamiz Andijon viloyati Asaka tumani Do'rmon mahallasiga stanovka jarayoni yakunlandi. Darvozamiz egalari ham o'zlari ham kelib qoldi. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, alaykum. tuzimsiz, mazaj yaxshimi? Charchamasdan, Assalomu xonadonlar alaykum. tinchmi? Aka, darvozamiz haqida bir o'zingiz Assalomu alaykum. gapirib bersangiz. Darvoza xudo xolasa shumkali 3 qavatli varianti. Shabadada, shamolda, o'tda, do'lda, suvda taqiratmaydi. Mana bekilishlari, ochilishlari. 2-yanvar kuni Instagramda gaplashdik. 3-yanvar kuni kelishdi. Xudo xolasa kelishdik. Aytgan pulni tortishmadim. Misol 100 minut bering, 200 minut bering demadim. Mingdan ming xursand bo'ldim. Qilgan mehnatingizga rozi bo'linglar. Qolganlarga ham tavsiya qilaman. Uka, yaxshi kunlarda ko'rishaylik siz bilan. Bergan pulimga roziman. To'ylar qiling, mashinalar oling. Uka, xudo xolasa rahmat, xursand bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga xudo xolasa shunaqa uylar, shunaqa darvozalar nasib qilsin.